pastga qarang, yana ketgan. Shunday bo'lib, daryoga tushirib olgan. Janubda joylashgan Tilmi shahriga mana shu joydan maxsus moslamalar orqali, kanalizatsiya tizimi orqali quvurlardan iborat suv olib borilgan. Suvni chiqarish bilan bog'liq sopol quvurlar majmui Surxon zaminida hozirgi davrimizdan qariyb 2000 yil oldin shakllangan. Fayoz tepa buddaviylik inshootini qozi jarayonda topilgan quvurlar yordamida shu suv bevosita bunga tushib turgan. Ma'lumki, har bir fan o'ziga xos shakllanish va rivojlanish tarixiga ega bo'lib, uning ravnaqi darajasi esa shu fanning insoniyat iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy va madaniy hayotida tutgan o'rniga bog'liq. Shu jihatdan fikr yuritiladigan bo'lsa, suv quvurlari ham juda qadimiy hisoblanib, mubolag'a bo'lmasa, barcha fanlardan uzoqroq tarixga ega bo'lsa ajab emas. Mana bu ko'rib turgan joyimiz Tilmizni sug'orish tizimi. O'sha Tilmiz kanalini Tilmizgacha yetib kelgan bir bo'g'ini. Bu maxsus, masalan, mana bu ko'rib o'tiramiz, bu hudud qumloq bo'lgan. Hozir ham qumloq, toshloq qum o'sha to'rtlamchi davrda hosil bo'lgan va bundan 2500 yil oldin ham xuddi shunday bo'lgan. Bundan qariyb 2200 yil ilgari Kushon podshohligiga asos solgan xalq Termiz shahrini kengaytirib, ma'lumotlarga ko'ra 350 gektarlik shaharga aylantirish arafasida shu hududdan 25 km sharqda Surxondaryoning o'ng qirg'og'ida kanal qazib chiqarishgan. Hozir o'sha Baxt stansiyasi deb nomlanadi, juda chiroyli nomda. Dastlab boshlangan bu kanal va eramizdan avvalgi 2-chi asrda oxirida mana shu yergacha olib kelingan. Va bu kanal bundan 100 yil oldin, undan ilgariroq xalq mahalliy xalqi o'rtasida katta nahr deb aytilgan. Mana shu kanalda bir bo'g'ini zurmala atrofida ikkiga bo'linadi yana va shaharni mana bu qismida qurilgan antiqa o'ziga xos uslubda qurilma hosil bo'ladi. Bundan qariyb 2100 yil oldin, 2000 undan ilgariroq yil. Va bu qurilma qumdi ustida paxsadan qurilgan. Buni hozir mutaxassislar o'ziga xos bir akveduk deymiz, suv ta'minoti, suv tizimi bilan bog'laymiz, suv qurilish inshooti. Va mana shunda eng muhimi, bu mana shu paxsadan qurilgan bo'lib, u maxsus o'sha suv olgan bo'ladi va mana shu inshoot orqali mana bu janubda joylashgan Tilmiz shahri 350 gektarlik Tilmiz shahriga mana shu joydan maxsus moslamalar orqali kanalizatsiya tizimi orqali quvurlardan iborat suv olib borilgan va xona shahar aholisiga va mana shu murakkab jarayonda ilk bor shakllanishi hozirgi davrimizdan 2200 yil oldin shakllangan. Ma'lumotlarga ko'ra, Termiz shahri 1220 yilda Mo'g'ul bosqinchilari Chingizxon tomonidan vayron qilinganiga qadar suv taqsimoti, chiqindi suvlarini chiqarib yuborish, maxsus tashnovlar, sopoldan yasalgan quvurlardan iborat mana shunday o'ziga xos murakkab kanalizatsiya tizimining Termizda mavjud bo'lganligini kuzatish mumkin. Yozma manbada ham bor. Masalan, o'sha arab manbalar maxsus ta'kidlab o'tgan dalalarining aksariyatini Chag'ondirli Surxondaryodan suvlashadi, ichimlik suvini Jayxundan ham oladi dedi. Lekin shuning bilan bir qatorda mana bu qism, masalan, mana biz tadqiqotlarimizda Qora tepa Amudaryoni hozirgi sahnadan qariyb 20 metr balandlikda joylashgan ekan. Asosan o'sha suv ta'zimoti bu yerga mana shu Qora tepa shaharning shimoliy g'arbiy tarafiga mana bu qurilmalar orqali olib kelingan va qurilmalardan masalan mana bu shimoliy tarafda bundan Fayoz tepa o'rnida juda ulkan buddaviylik monastiri bo'lgan quvurlar orqali Fayoz tepaga olib borilgan. Buni bevosita ashyoviy manba bilan ham tasdiqlaymiz. Nima deganga, menga qadar bu yerda tadqiqot olib borgan tadqiqotchi arxeolog olimlar va bizni guruhimiz tomonidan Fayoz tepada quvurlar masalan tizimini aniqlashga muvaffaq bo'ldik. Bu mana shu tizimga qarab yo'naltirilgan va Qora tepada mana ko'rib turibmiz, mana buni izini bevosita Qora tepaga borib taqalib Qora tepani shimoliy g'arbiy yon tomoni bilan ortiqcha suv keyin ortiqcha suvlar bevosita Amudaryoga oqizib yuborilgan va bundan Qora tepaga bevosita o'sha quvurni izlari bor. Biz ma'lum bir joylariga, hovuzlariga masalan bevosita quvurlar orqali suv olib borganini kuzatamiz.
Termiz arxeologiya muzeyi Markaziy Osiyodagi noyob muzeylardan biri bo'lib, Termiz shahrining 2500 yillik yubileyi munosabati bilan tashkil etilgan. Bu yerda tosh hovuz hamda hudud tarixining turli davrlariga oid qazilmalar jarayonida topilgan sopoldan yasalgan suv quvurlari saqlanmoqda. Mana bu ko'rib turgan kolleksiyamiz bevosita o'sha vodoprovod tizimi bilan suv ta'minoti, suvni chiqarish bilan bog'liq, ta'minlash bilan bog'liq bo'lgan sopol quvurlar majmui. Bu bevosita bu o'rta asrlarga oid, ya'ni 10-11 asr bu kolleksiya eski Termiz hududi bu shahar muzeydan 7 km janubiy g'arbda hozirgi o'sha eski Termiz hududi deymiz. Bu yerda o'sha eng mashhur me'moriy inshoot Muhammad Hakim Termiziy maqbarasi bor va o'sha hududda shu shahar joylashgan va mana shu shaharni o'rganish jarayonida topilgan sopol quvurlar majmuasi hisoblanadi. Bunday kolleksiya juda ko'plab sanaladi. Termiz arxeologiyasi muzeyida yuzlab sanaladi. Mana ko'rib turibmiz, juda xilma-xil ko'rinishga ega. Asosan o'sha sopoldan o'sha silindr shaklida bir tomoni bevosita endi o'sha kulol ustalari tomonidan yaratilgan, keyin xumdonda pishirilgan, juda sifatli haqiqatda mana ko'rib turibmiz va qadimkisidan keyin o'rta asrlardan unchalik farqimaydi. O'sha bir tomoni kengroq, ikkinchi tomoni qisqaroq diametrini og'zi va o'sha shu mo'ljallanadi. Bular o'sha o'ziga xos masofada, ma'lum masofaga qo'yilish kerak bo'lgan. O'shanga mo'ljallanib, masalan, barchasi bir tomoni keng qilib yasaladi, og'zi ikkinchi tomoni qisqa, bevosita bir-biriga ulash maqsadida. Bu jarayonga hozirgi davrimizdan qariyb 2000 yil oldin, undan ham oldinroq hattoki asos solingan. Nima deganiga, shaharni o'zini Termizni shakllanishi hozirgi davrimizdan 2500 oldin ro'y bergan bo'lsa, bevosita endi masalan sopol quvurlar orqali aholini ichimlik suv bilan ta'minlash, qolaversa o'sha o'ziga xos o'sha hozirgi til bilan ifodalaydigan bo'lsak, o'ziga xos kommunal xizmatlarni shakllanishi aynan bevosita o'sha sug'orish sopol quvur vodoprovod tizimi orqali quvurlar orqali sug'orish hozirda mavjud ma'lumotlarga ko'ra Surxon zaminida hozirgi davrimizdan qariyb 2000 yil oldin shakllangan va bevosita mana shu yo'l orqali amalga oshirilgan. Aynan bu sopol quvurlari respublikamizning boshqa arxeologik muzeylaridan ham topilganmi? Eksponat sifatida saqlanadimi? Tabiiyki, umuman u qadimgi vatanimiz aynan mana shu shahar shakllangan, O'rta Osiyoda eng qadimgi shahar shakllangan hududdan bittasi. Masalan, Surxon zaminining o'zida ilk shaharni shakllanishi hozirgi davrimizdan qariyb 4000 yil oldin ro'y bergan. Hozirgi Sherobod hududidagi Jarqoton yodgorligi. Mana shu shaharlarni shakllanishi, keyin dastlabki sun'iy sug'orish kanallarini paydo bo'lishi, masalan, Bandixon kanali hozirgi davrimizdan 2500 yildan qadimiyroq. Umuman o'sha Afrosiyob hududi, keyin qadimgi Xorazm hududlari, Buxoro, Shosh hududlari, Toshkent shahri viloyati, Farg'ona vodiysi juda ko'plab o'sha qadimdan, masalan, o'sha qadimgi davrdaymiz, hozirgi davrimizda 2000 yil burun va ayniqsa o'rta asrlarda, masalan, Axsiket misolida ham, Afrosiyob misolida ham, o'rta asrlar Samarqandda, Poykent misolida ham buni kuzatishimiz mumkin. Umuman vatanimiz hududida qadim, ayniqsa qadimgi shaharlarda, masalan, mana shu suvni ta'minlashda bevosita shaharliklar xonadonida suv bilan ta'minlashda, chiqindi suvlarni hattoki chiqarib yuborishda juda ko'plab o'sha o'ziga xos o'z davrini murakkab mana shunday quvurlardan iborat suv taqsimlagich tizimi mavjud bo'lgan va faoliyat ko'rsatgan. Bundan tashqari arxeologiya muzeyida Fayoztepa buddaviylik inshootini qazish vaqtida topilgan sherning bosh qismi tasvirlangan tosh hovuzi kanalizatsiya tarixining 2000 yil ilgari shakllanganligi fikrimizning yaqqol dalilidir. Mana bu topilma bevosita oq toshdan yasalgan Fayoztepa buddaviylik inshootini qazish jarayonida topilgan
fikrimizcha maxsus quvurlarda o'sha Fayastepaga quvurlar orqali olib borilgan suv manbai quvurlar yordamida bevosita bunga tushirilgan va mana bu tomoni yuza qismi bu hovuzda katta sherni bosh tasviri ko'rinishida ishlangan va uni og'zidan bevosita o'sha quvurlar orqali tushgan suv oqib turgan. Bu o'sha buddaviylik inshootida bevosita toat ibodat jarayon bilan bog'liq buyum topilma hisoblanadi. Va mana shunday ham shakllanishi yuzaga kelishi bevosita o'sha quvurlar yordamida olib kelingan suv va u shu suv bevosita bunga tushib turgan va bundan tushgan suv uni og'zidan oqib turgan. Mana shu jarayonda mo'ljallangan shu jarayonni bajarishga mo'ljallangan topilma hisoblanadi. Ko'xna Surxon vohasi tarixi, bu yerdagi tamaddun bosqichlari, bu ko'xna diyorning turli madaniyat rivojlanishini birgina yuqorida keltirilgan ma'lumotlar orqali bilib olishimiz mumkin. Bunday tarixiy meroslarni kelgusi avlodga yetkazishda har birimiz birdek mas'ul bo'lishimiz kerak.